Так, Chery 8 Pro Max mashinamiz. Redline kuzov bu mashina yangi. 17 ming yurgan mashina. Kompressorlarni tekshiramiz. Давай. Стоп. Так, mana. Chery 8 Pro, 8 Pro Max mashinalarda mana bunaqa kompressiya beradi. Давай. Стоп. Bu ham 12. Давай. Стоп. Bu ham 12. Давай. Стоп. 12. В принципе, hammasi 12. Так, прикол. Mashinada mana свеча larni ko'rsangiz, mana bu нормальный, mana uchi bor. Mana bunisi uchi singan mana. Ko'ryapsizmi? Mashina 18 ming yurgan bor yo'g'i. Bu nimadan anaqa sinadi uchi? Ko'pincha yaxshi benzin solmaysizlar. Свеча ga нагрузка tushadi, yoqolmagandan keyin eriydi buni uchi. Shuning uchun iloji boricha yaxshi benzin solib bosinglar gazni. Mana свеча, mana shu originali, ikkilik motorki. Так, mana ikkilik свеча dan qo'yamiz. Mana shu o'zini родной. Kimga kerak bo'lsa, наличда bor. Telefon qilib kelaverasizlar, mana shu original свеча si bo'ladi. Mana. Зазор mana shunaqa bo'lishi kerak.